Reaktiv tizimidan foydalanish bo'yicha video qo'llanma. Dasturdan foydalanish uchun my3.soliq.uz saytidan yuridik shaxslar uchun xizmatlar, undan so'ng elektron raqamli imzoni kiritib, Reaktiv bo'limini tanlash lozim. Tizimning asosiy ishlash tartibi: tovar moddiy zaxiralarini saqlash uchun ombor yaratish, asosiy vositalar, nomoddiy aktivlar va tovar moddiy resurslarni kirim qilish hamda omborda mavjud bo'lgan mahsulotlarni chiqim qilishdan iborat. Tizimdan foydalanish uchun dastlab mening omborlarim bo'lim orqali bir yoki bir nechta ombor yaratiladi. Buning uchun ombor qo'shish bo'limini tanlab, ochilgan oynaning obyekt kodi qatoridan foydalanuvchi egaligida bo'lgan yoki ijaraga olinib, e-ijara dasturida hisobga qo'yilgan ko'chmas mulk kadastr raqami tanlanadi va tanlangan obyektga oid ma'lumotlar avtomatik shakllanadi. So'ngra ombor raqami va nomi qatorlariga istalgan raqam va nomni, shu bilan birga omborga mas'ul shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqamini kiritish lozim. Agar tizimning obyekt kodi qatorida mulkning kadastr raqami paydo bo'lmasa, hududiy kadastr bo'limlariga murojaat qilish tavsiya etiladi. Mana ombor yaratildi. Keyingi jarayon tovarlar kirimi bo'limi orqali omborlarga mahsulotlarni kirim qilish. Kirim qilish 3 xil usulda, ya'ni mustaqil qo'lda kiritish, bojxona yuk deklaratsiyalari va elektron hisobvaraq faktura orqali amalga oshiriladi. Mahsulotlar mustaqil, ya'ni qo'lda kiritilganda kirim manbasi, hujjat raqami va sanasi, kirim usuli, tovarning MIHIK kodi, o'lchov birligi, miqdori, qo'shilgan qiymat solig'i summasi va boshqa qatorlar to'ldirilib, ombor tanlanadi. Shundan so'ng kirim qilinayotgan mahsulotni asosiy vosita yoki ustav kapitali ekanini belgilash lozim. Agar har ikkisiga ham taalluqli bo'lmasa, belgilash talab etilmaydi. Keyingi mahsulotlarga qator yaratish uchun musbat belgisi tanlanadi. Qatorlar to'g'ri to'ldirilgach, saqlash tugmasi orqali mahsulotlar omborga kirim qilinib, ushbu jarayon yakuniga yetadi. Shuningdek, soliq to'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida tovarlarni Excel fayli orqali kirim qilish imkoniyati yaratilgan. Buning uchun tizimdan shablonni ko'chirib olish, namunaviy tartibda to'ldirish, saqlash, saqlangan faylni esa yuklash, so'ngra kirim manbasi, hujjat raqami va sanasi qatorlarini to'ldirish hamda saqlash tugmasini bosish lozim. Bojxona yuk deklaratsiyalari va elektron hisobvaraq fakturalar orqali mahsulotlarni omborga kirim qilishda asosiy oynadan ayni shu nomlardagi bo'limlar tanlanadi va mahsulotlar ro'yxati avtomatik hosil bo'ladi. Foydalanuvchi tahrirlash tugmasi orqali tegishli ombor va mahsulotning MIHIK kodini biriktirgan holda kirim qilish ishlarini amalga oshiradi. Asosiy vositalar bo'limi bilan tanishamiz. Mazkur sahifada kirim qilingan asosiy vositalar reyestri shakllangan bo'lib, musbat tugmasi orqali asosiy vositalarni qayta baholash imkoniyati yaratilgan. Buning uchun qayta baholangan summa va sana hamda hujjat raqamini kiritish lozim. Bo'limdagi tahrirlash menyusi orqali esa asosiy vositalarga amortizatsiya hisoblash mumkin. Buning uchun ochilgan oyna qatorlari to'ldirilib, hisoblash, so'ngra tasdiqlash tugmasi bosiladi. Ustav kapital. Bu sahifada kirim qilingan ustav kapitallari ro'yxati jamlanadi. Biriktirish tugmasi orqali ulush egasi tizimga kiritiladi. Tovarlar chiqimi bo'limida mahsulotlar chiqim qilinadi. Oynadagi chiqim va kirim manbasi, hujjat raqami, hujjat sanasi qatorlari to'ldirilgach, chiqim qilinishi lozim bo'lgan mahsulotlar avtomatik shakllanadi. Foydalanuvchi esa mahsulotning chiqim miqdori va qo'shilgan qiymat solig'i summasini kiritib, saqlash tugmasini bosadi. Masalan, ishlab chiqarish uchun xomashyo materiallar omborga kirim qilingan. Endi undan tayyor mahsulot yaratish uchun ishlab chiqarishga yo'naltirilyapti. Bu holda chiqim manbasi qatoridan ishlab chiqarishga chiqim tanlanadi. Kirim manbasi qatoridan esa xomashyo avval qay tartibda kirim qilinganini, ya'ni mustaqil qo'ldami, bojxona yuk deklaratsiyalari yoki elektron hisobvaraq faktura orqalimi, ana shulardan birini belgilash lozim. Tayyor mahsulot yaratilgach, tovarlar kirimi bo'limi orqali mahsulot kirim qilinadi. Mening tovarlarim. Mazkur sahifada kirim qilingan mahsulotlarni hisobdan chiqarish usuli tanlanadi. Bosh sahifada esa mahsulotlar qay tartibda qaysi omborga kirim qilingani haqidagi ma'lumotlar jamlangan bo'lib, foydalanuvchi bu orqali kirim qilingan mahsulotlar hisobini yuritishi mumkin. Davlat soliq xizmati insofli soliq to'lovchilarning ishonchli hamkori.